Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Mana bugun siz bilan adabiyot nazariyasi fanini boshlaymiz. Adabiyot nazariyasi fan sifatida deb nomlangan mavzuyimiz. Demak, bu kursning birinchi mavzusi hisoblanadi. Rejalarimiz bilan tanishtirib o'taman. Rejalar mana ekraningizda ko'rinib turibdi. Adabiyot nazariyasi haqida gapirishdan avval adabiyot shunoslik fanining predmeti, obyekti, maqsad va vazifalari bilan ham tanishib o'tishingizga to'g'ri keladi. Demak, birinchi rejamiz adabiyotshunoslik fanining obyekti, predmeti, maqsad va vazifalari. Ikkinchisi, demak, adabiyotshunoslikning tarkibiy qismlari: adabiyot tarixi, adabiy tanqid, adabiyot nazariyasi. Uchinchisi, adabiyotshunoslikning yordamchi sohalari va to'rtinchisi, adabiyotshunoslikning boshqa fanlar bilan aloqasi kabi masalalar bilan gaplashishimiz bugungi mavzuyimizga asos bo'lib xizmat qiladi. Ekraningizda tayanch tushunchalar ham ko'rinib turibdi va tayanch tushunchalarga, demak, model platformada alohida glossariy berilgan. Glossariyda mana shu tayanch tushunchalarni izohi bilan batafsil berib o'tilgan. Marhamat qilib platformadan foydalanishingiz mumkin bo'ladi. Demak, adabiyotshunoslikning obyekti deganda nimani tushunishimiz kerak bo'ladi? Demak, adabiyotshunoslikning o'zi arabcha so'z bo'lib, adab forscha shunos qo'shimchasi esa tanish, o'rganish. Adabiyotshunoslik, demak, adabiyotni o'rganish, adabiyotni tanish. Buni ba'zan adabiyot tanuv ham deb ataladi. Demak, bu sohaning obyekti adabiyot ekanligi mana ochiq-oydin ko'rinib turibdi. Adabiyot so'zi arabcha adab so'zining ko'plik shakli hisoblanib, chiroyli xulqlar degan ma'noni anglatadi. Hozirgi kunda adabiyot so'zi tor va keng ma'noda qo'llaniladi. Keng ma'noda adabiyot so'zi o'qishga mo'ljallab yozilgan jamiki asarlarni va chop qilingan jami barcha asarlarni tushuniladi. Buni rus tilida literatura ham deb ataladi. O'sha literatura anglatayotgan, hozirgi anglatayotgan ma'no bilan adabiyot keng ma'noda anglatayotgan ma'noning o'rtasidagi umumiylik, demak, badiy umuman o'qishga mo'ljallab yozilgan asarlar nuqtai nazarini ifodalashi bilan xarakterlanadi. Endi biz ko'proq tor ma'nosida ishlatganimizda biz adabiyotni badiy asar degan ma'nosini nazarda tutamiz. Adabiyotshunoslikning obyekti bo'lmish badiy adabiyotga taalluqli ilmiy muammolar ko'lami, ya'ni predmeti juda keng. Adabiyotshunoslik badiy adabiyotning kelib chiqishi, mavjudligi, rivojlanish qonuniyatlari, ijtimoiy aloqalarni chuqur va atroflicha o'rganadi. Adabiyotshunoslik predmetini tashkil qiluvchi muammolarning bir qismi umum estetik, ya'ni badiy san'at sohalarining barchasiga xos muammolar sirasiga kirsa, boshqa bir qismi esa sof adabiyotshunoslik muammolari sanaladi. Badiy obraz, obrazlilik, badiy obraz va reallik munosabatlari, dunyoqarash, badiy ijod, badiy ijod jarayoni, badiy asarni qabul qilish jarayoni kabi qator muammolar bu umum estetik xarakterga ega. Boshqa san'at turlariga ham birdek taalluqli bo'lgan bu muammolarni adabiyotshunoslik badiy adabiyot nuqtai nazaridan badiy adabiyotga tatbiqan va uning misolida o'rganadi. Badiy adabiyotning mohiyati, rivojlanish omillari, qonuniyatlari, adabiy asarning tabiati, uning tuzilishi, poetik xususiyatlari, til xususiyatlari, demak, she'r tuzilishi, agar u she'riy asar bo'ladigan bo'lsa, adabiy turlar va janrlar kabi qator masalalar bular sof adabiyotshunoslik muammolari hisoblanadi. Badiy adabiyotga taalluqli muammolarni atroflicha va chuqur ilmiy o'rganish adabiyotshunoslikning vazifasi hisoblanadi. O'sha chiqargan ilmiy xulosa va umumlashmalari orqali badiy adabiyot taraqqiyoti, badiy tafakkur rivojiga xizmat qilish, badiy didni tarbiyalash uning maqsadi hisoblanadi. Xo'p, endi ko'pchilik e'tirof etgan va ko'proq ommalashgan qarashlarga ko'ra, zamonaviy adabiyotshunoslik 3 ta asosiy sohadan tarkib topgan. Demak, bularning birinchisi adabiyot tarixi hisoblanadi. Siz katta bir o'quv kursi davomida adabiyot tarixi degan
demak fanni o'qidingiz va adabiyot tarixida nimalar o'rganilishi kerakligi haqida umumiy tasavvurga ega bo'ldingiz. Demak, ularning mana shu sohalarning birinchisi adabiyot tarixi hisoblanadi, ikkinchisi adabiyot nazariyasi va uchinchisi adabiy tanqid hisoblanadi. Xo'p, endi ayrim olimlar adabiyotshunoslik metodologiyasini ham asosiy sohalarga qo'shadilar, lekin bizning va juda ko'pchilik olimlarning e'tirofiga ko'ra, adabiyotshunoslik metodologiyasi adabiyot nazariyasining bir sohasi sifatida o'rganilishi maqsadga muvofiq degan xulosaga kelishgan. Adabiy tanqid masalasida adabiy tanqid adabiy va publitsistik ijodga nechog'li yaqin bo'lmasin, u tahlil, talqin va baholashda ilmiy nazariy asosga tayanadi. Faqat ifoda nuqtai nazaridangina ommaviylik xususiyatiga ega. Nihoyat eng muhimi an'anaviy tarzda farqlanuvchi uchta sohaning har biri badiiy adabiyot bilan bog'liq muayyan masalalar majmuini o'zini oldiga maqsad va vazifalardan kelib chiqqan holda o'rganadi. Ayni chog'da bu sohalar o'zaro mustahkam aloqada bo'lib, bir-birini to'ldiradi, bir-biriga manba yaratadi, asos bo'lib xizmat qiladi va shu tarzda adabiyotshunoslik ilmini, demak, tashkil qiladi. Adabiyot tarixining predmeti, demak, o'tmish adabiyoti hisoblanadi. Bu predmet, demak, adabiyot tarixi tarixiylik prinsipiga asoslanadi. Mazkur prinsipning mazmun mohiyati shundaki, u adabiy jarayonni, adabiy hodisalarni konkret ijtimoiy tarixiy sharoit bilan bog'lab o'rganishni ko'zda tutadi. Ya'ni adabiyot tarixi o'tmishda yaratilgan adabiy hodisalarni keltirib chiqargan, yaratilgan asarlarning g'oyaviy, mazmuniy xususiyatlarini belgilagan, badiiy tafakkur rivoji, poetik usul va vositalarning o'zgarishi va shu kabilarga asos bo'lgan ijtimoiy, tarixiy, siyosiy, iqtisodiy, madaniy, ma'rifiy omillarni aniqlab, adabiyot jahon adabiyoti yoki biror milliy adabiyotning taraqqiyot yo'lini uzluksiz jarayon sifatida ilmiy yoritib beradi. Adabiyot tarixini o'rganish asosan 3 aspektda amalga oshiriladi. Bular muayyan bir davr adabiy jarayonini tadqiq etish, masalan, xonliklar davri adabiyoti deb olishingiz mumkin, yoki o'rta asrlar adabiyoti deb olishingiz mumkin, eng qadimgi davr adabiyoti deb olishingiz mumkin. Endi alohida olingan ijodkor hayoti va adabiy merosini o'rganish, masalan, Alisher Navoiy hayoti va ijodini o'rganish deb olishingiz mumkin, yoki Alisher Navoiy ijodiy merosini o'rganish deb olishingiz mumkin va alohida asarlar tadqiqi, deylik, o'rta asrlarda tazkirachilik deb olishingiz mumkin yoki 20-asr boshlaridagi jadid matbuoti deb olishingiz mumkin va bularning hammasi, demak, adabiyot tarixini o'rganishni o'zini oldiga, demak, maqsad vazifalardan kelib chiqqan holatda o'rganadi. Adabiyot tarixi haqida gapirar ekanmiz, ilk o'sha adabiyot tarixini ilk kurtaklari sifatida tazkiralar ko'rsatishimiz mumkin. Tazkiralari, bilasiz, zikr qilib qo'yish degan ma'noni anglatib, muayyan bir ijodkor hayoti va ijodi haqida ozgina ma'lumot berilgandan keyin uning 1-2 asari haqida, demak, ma'lumot sifatida beriladi va shu bilan cheklaniladi. Endi bunga misol qilib, masalan, Taskirat shoironi yoki Majmuai shoiron kabi asarlarni keltirishimiz mumkin. Lekin bu ham hali adabiyot tarixini to'la o'rganish uchun asos bo'ladi degan emas. Yoki bo'lmasam, memuar asarlar bor, adabiyot tarixiga daxil qiladigan, deylik, Boburning Boburnoma asari da ayrim ijodkorlar haqida ma'lumot berib o'tilgan. Lekin bu o'sha ijodkorlar haqidagi to'la ma'lumot degani emas. Demak, adabiyot tarixini fan sifatida o'rganishni biz to'la ma'noda 20-asrning boshlaridan boshlangan deb olishimiz mumkin bo'ladiki, undan oldingi manbalar, demak, o'sha muayyan shaxs haqida, muayyan ijodkorning asari haqidagi qisqa bir ma'lumotlar tarzida keltirilgan. Xo'p, endi ba'zan o'sha adabiyot tarixida holatlar yoki
ayrim bir shaxslar haqida ma'lum bir ma'lumotlarni keltirish ma'nosida holatlar berilgan. Masalan, Alisher Navoiyning holati Said Hasan Ardashir yoki holati Pahlavon Muhammad kabi asarlarida o'sha shaxs haqida Alisher Navoiyning nuqtai nazari bilan qaralgan manbalar yoki xarakterlar, tavsiflar berilib o'tiladi. Yana ta'kidlash kerakki, adabiyot tarixi fan sifatida, ilm sifatida 20-asrning boshlaridan boshlangan deyilish to'g'riroq hisoblanadi. O'zbek adabiyotshunosligida adabiyot tarixining mustaqil tarmoq sifatida shakllanib boshlanishi, demak, bu sohaning rivojlanishiga katta ta'sir qilganligini aytish kerak. Bu o'rinda o'sha adabiyot tarixini o'rganuvchilar, masalan, o'sha Abdurauf Fitrat, Fitratning bir qancha tarixiy asarlari bor edi, Bedil haqidagi, Mashrab haqidagi asarlari bor edi, Abdurahmon Sa'di, olim Sharafiddinov ayn taxallusi bilan ijod qilgan edi, Vohid Zohidov, Vohid Abdullayev, Hamid Sulaymonov, O'g'lam Karimov, Natam Mallayev o'zbek adabiyoti tarixi kitobining muallifi, sizlar yaxshi bilasizlar. Aziz Qayyumov, Alisher Navoiy ijodini juda atroflicha batafsil o'rgangan akademik olimimiz edi. Abduqodir Haytmetov, Abdurashid Abdug'afurov kabi olimlarning ulkan xizmatlari borki, ular o'zlarining butun ilmiy faoliyatlari davomida adabiyot tarixini shakllanishi va rivojlanishiga muhim hissa qo'shgan olimlar sifatida tarixda qoldi. Xo'p, endi adabiy tanqid, hozirgi adabiy jarayon muammolarini o'rganish, yangi paydo bo'lgan asarlarni, shuningdek o'tmishda yaratilgan asarlarni ham bugungi kun nuqtai nazari bilan tahlil qilish, tadqiq qilish va baholashni o'zining oldiga maqsad qilib qo'yadi. Adabiy tanqid adabiyotshunoslikning operativ sohasi hisoblanadi. U o'sha adabiy jarayonga bevosita aralashadi, o'zining fikrini bildiradi va ana shu asarni baholaydi, tahlil qiladi, tadqiq qiladi va shuning natijasida, demak, adabiy tanqid degan sohaning rivojlanishi, demak, mana shu tahlil va talqinlar natijasida rivojlanib boradi. Adabiy tanqidchilikning shakllanishini 19-asr oxiri, 20-asr boshlaridan deb belgilanishi to'g'riroq. Nimagaki, bu albatta matbaaning rivojlanishi bilan, shakllanishi bilan, matbuotning shakllanishi bilan bog'liq bo'ldi. Siz bilasiz, birinchi o'zbek gazetasi bo'lgan, bu Turkiston viloyatining gazetasi, Nikolay Astroumov rahbarligida bo'lgan, lekin u Turkiston viloyatining gazeta deb nomlangani bilan uning missiyasi boshqa bir maqsadga qaratilganligi uchun biz birinchi o'zbek matbuotini jadid matbuoti bilan, demak, 1907-yildan keyingi jadid matbuotning faoliyati bilan bog'lasak, mana shunda, demak, o'sha adabiy tanqidning boshlanishi, shakllanishi, rivojlanishi kabi hodisalarni jadid matbuoti boshlab bergan degan xulosaga kelsak bo'ladi. Siz bilasiz, bu o'rinda o'sha Behbudiyning bir qator maqolalarini, o'sha ikki emas, to'rt til kerak yoki bo'lmasam Cho'lponning adabiyot nadir degan maqolalarini yoki Avloniyning Sanoi Nafisa degan maqolalar va bir qancha adabiyotga oid bo'lgan maqolalarni jadid matbuoti orqali ommalashganligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Bunda albatta jadidchilikning ko'zga ko'ringan namoyandalari o'sha Behbudiy, Fitrat, Said Ahmad Vasli, Hoji Muin kabi bir qancha jadid ma'rifat parvarlari va shuningdek Cho'lpon, Vadid Mahmud kabi adabiyotshunoslar ham o'sha jadid matbuotini shuning barobarida, demak, adabiy tanqidni rivojlanishiga o'zlarining muhim hissalarini qo'shgan shaxslar sifatida tarixda qolgan. Endi bevosita fanimizning asosiy maqsadi, asosiy mavzusi bo'lgan adabiyot nazariyasi haqida gapirib o'tamiz. Adabiyot nazariyasi badiiy adabiyotning mohiyatini, uning rivojlanish omillarini, uning qonuniyatlarini, jamiyat hayotidagi o'rni, vazifalari, badiiy asarning tabiati, uning tuzilishi, badiiy til xususiyatlari,
adabiy tur va janrlar kabi masalalarni o'rganishni o'z oldiga maqsad qilib qo'ygan. Adabiyot nazariyasi badiiy asarlarni tahlil qilish tamoyillari, baholash mezonlari, tahlil metodlarini ishlab chiqadi, adabiyotshunoslik uchun zarur adabiy nazariy tushunchalar tizimini yaratadi. Ko'rib turganingizdek, demak, adabiyot nazariyasi adabiyotshunoslik ilmining asosiy, demak, mag'zini tashkil qiladi. Agar adabiyot nazariyasi adabiyot tarixi va adabiy tanqid yutuqlarini umumlashtirsa, bu ikkisi ham o'z faoliyatida adabiyot nazariyasi ochgan qonuniyatlar, u ishlab chiqqan tushunchalar tizimiga tayanadi. Demak, siz adabiyot nazariyasi fanidan asosiy adabiyotlarimiz bilan tanishtirib o'taman. Orada, demak, Dilmurod Qur'onovning adabiyot nazariyasi asoslari kitobi bizning asosiy adabiyotimiz hisoblanadi. Bundan tashqari siz foydalanishingiz mumkin man Moodle platformaga, demak, 2 tomli adabiyot nazariyasi kitobini joylashtirganman. Undan tashqari Izzat Sultonning adabiyot nazariyasi kitobi, Xotam Umurovning adabiyot nazariyasi kitobi PDF variantlari joylashtirilgan va so'nggi paytlarda adabiy nazariy jarayonga xos bo'lgan yangiliklar ham, demak, platformada joylashtirilgan va siz ulardan bemalol foydalanishingiz mumkin bo'ladi va ularni Zionet kutubxonasidan yoki Zionet.com saytlari orqali olib foydalanishingiz mumkin bo'ladi. Bugungi o'tiladigan darsimiz asosan shulardan iborat. Kimda qanday savollar bo'lsa, marhamat qilib, demak, murojaat qilishlari mumkin bo'ladi va siz qo'shimcha ravishda adabiyotshunoslikning yordamchi sohalarini o'rganishni, demak, o'z oldingizga, demak, maqsad qilib qo'yishingiz kerak. Bularga albatta matnshunoslik, manbashunoslik, kitobiyot kabi yordamchi sohalarni, demak, mustaqil ish sifatida topshirishingizga to'g'ri keladi.